Samarqandda so'nggi 5 yilda elektr iste'moli 1.5 barobarga oshgan, lekin viloyatda deyarli generatsiya yo'qligi bois yil yakuniga ehtiyoj 650 million kilovat soat yoki o'tgan yilga nisbatan 3 barobar ko'p defitsit bo'lishi kutilmoqda. Hamma topshiriq beryapmiz, lekin ertaga svet o'chganda qishda Turdimov demaydi, Mirziyoyev deydi hamma. Mirziyoyev qaqqarayapti, nimaga Samarqandda svet o'chayapti deydi. Rayon hokimini aytmaydi, viloyat hokimini o'rinbosari oylik olayapti, shu sohaning egasi noinsof deb aytmaydi hech kim. Shuning uchun Turdimov bugun chiqib 650 million kilovat nima bo'ladi degan savolni tilxat qilan yozib berib, men butun internet orqali xalqqa tarqataman. Men hokim bo'lib kafolat beraman, komandam bilan bo'lmasa, ana u mo'ningni bugun ishdan olib ketaman. O'tir. Bu degani viloyatning 1 oylik elektr iste'moli teng degani. Viloyatda 2ta mini GES 50 megavat, bitta quyosh stansiyasi 300 megavat ishlab chiqariladi. Boshqa hech bola yo'q. Tarmoq eskirgan bois yiliga 550 million kilovat soat elektr yo'qotilayapti. Bu xiyonat bu, qip-qizil xiyonat. Ahmet Hajayev, janob olilari. Xiyonat, astanishsi, ketma Toshkentga. Ertaga vazirin keladi, komandir, uni ham jo'nataman berga. Necha marta aytish kerak edi? Kengashda tasdiqlaganmisizlar buni? Bormi hisob kitobi? Yo yo'qmi? Ana shuni hal qilib, menga borib hisobot berasan.